Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari va chorva mol ishqozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni, 2-noyabr, biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidamiz. Bugungi desyomkamiz sotiladigan Belegolov Greyford gibridlar haqida bo'ladi. Simentalyam o'sha gibrid ekanda xullas. Shular haqida narx-navolarini qo'ldan kelgancha syomka qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Videolarımızda kamchilik hatalar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarımız yoksa like, yok bo'lsa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningiz o'ng tomonida, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yoqlashmang, biz boshladik. Hurmatli obunachilar, video syomkamizni boshladik. Bu o'sha eslagan bo'lsalaring, haligi 150 millionlik og'ildi haligisi. Molxonadamiz yana. Bu hozir 3-chi parda kelibdi, 50 tami? 50 bosh o'sha Belegolov Greyford, keyin o'sha nima deydi? Simentalar chatishgan gibridlar. Buningcha oq bosh desangiz, boshqachasi ham bor ekan, simentalga o'xshagani ham bor ekan. Keyin Greyfordga chatishgani ham bor ekan. 50 bosh Narigi partiya qaraganda yirikroq ekan, ko'pi. Semiz ekan. To'mboqroq ekan, dutuylar ekan, to'rburchakroq. Lekin ichida kichinalari bor ekan, bular rosa sutga to'yganlari. Xullas, shular sotiladi, optim va o'sha xolos olovchilar bo'lsa, bitta ikkita narxda ham sotiladi. Arzon narxda. Narigilari ham o'sha arzon berishibdi. Ko'pchilik kommentariyada qimmatni yozishgan, lekin bekka kelsangiz boshqa narx. Bu aytilgan narxiga ko'pchilik qo'rqib, qimmat u bu deb yozishibdi. Bekaga 1 so'm so'rasangiz ham sizga haqqingiz bor. Cho'ntagingizda pulingiz, mol qorada pul cho'ntagingizda deganda kelib shu narxni qilib olaverasiz. Nima ichib ketmayapti, hammasi olyapti-da, endi beryapti. Kelgan odam o'sha yo'lda qilib berishyapti. Lekin aytilganda qimmat aytilyapti, bekka kelib savdo qilsangiz boshqa narx, umuman boshqa narx. Endi bu qancha endi bular endi aka, shu qoralar qanchadan? 10 yarimdan kami bor. Tirik vazni qanchadan chiqadi ularda? 250 kilo osh, ammo katta ekan bo'yi. Bular yoshiga yetganmi bular oldi? Yetmagan, ha? 8 oy 9 oylik. Mana buzov, buzov ekanlar hammasi, mana buzov tukunni tashagan yo'q. Mana mollar vabshe semiz ekan. Eng kattalari 10 million 500 dan kam bormi? Kichiklarichi? Kichiklari 8.5 8 dan kami bor. Optimga arzonroq berasizmi? Optimga kattalardan 10 ta olsa qanchadan berasiz? Bo'lishini ayting. Kattalarni terib olsa 10 ta. 10 ta terib olsa 9800 dan, ha? 10 ta olsa men 9 800 dan berishar ekan. O'sha haligi bundan birinchi partiyadan keyin 10 yarimlik nimalarga o'xshagan ekan bular. Mana shular mana o'shandaqa bo'ldi. 10 yarim million yetib turgan hamiz olishgan. O'shalardan jichcha kichikroq ama. Ja unaqa emas, o'sha to'qoldan jinni kichikroq. Lekin semiz ekan, undan jinni kichikroq semiz. 9 million 800 dan xudo xolosa qilib berishar ekan. Boshqa Samarqand Buxorodan ko'p so'rashyapti. O'shanga mashinalar bormi bu yerda? Samarqand Buxoroga o'sha narxini aytinglar, qanchaga olib beradi? Masalan, Samarqand Buxoroga baribir kamida 6 ta 7 ta. Ano sprinterlar 1.5 millionga olib beradi. Buxoroga 1.5 millionga olib beradi, ha? Sprinterlar, ha? Samarqandga shuni atrofida yozdik, arzonroqmi? Samarqand arzonroq, ha? 1 million 1.200 ga bormasdan bor. Ko'proq olsa Isuzlar yana ham arzon tushadi. Xullas, 1.5 million 1 million 200 Buxoro Samarqandga shunaqa olib bor berar ekan. Endi boshqa ko'p olsa qancha kelaveradi? Dastakasi o'sha kelishilgan holda. Ha, o'zlarida mana akamiz o'zlarida Isuzli bor ekan. Ko'proq olsa, dastavkasini arzonroq qilib kelishib tashab ham berishar ekan. Xorazm qizig'i yo'q. Xorazm uzoqroq qanchaga olib beradi? O'shani ayting, Xorazmni. Mashina kirasi qancha? Sizni qanchaga olib beradi? Biz shu Olex yozamiz, narx chiqsa shuni el qatari olib beraman. Eldan jilli arzonroq olib beraman. Mana, el qatarda arzonroq olib beraman. Olex yozasiz. Olex shuni yozadi. Xorazmni hech pul bo'lsa, shunda shuna qiladi. Olexdan Xorazm kirgizib qo'ygan buni qanchaga borsa? Sizda pitagi bor-da o'sha Xorazm. Sizlarda bor-da narxi, o'shandan. Olex o'sha nimada, programmada o'sha Isuzlar narxi bor ekan, qaysi viloyatlarga qanchadan borishi? O'shani yozishar ekan, qanchaga bo'lsa o'shani arzon qilib, agar ko'proq olsa ichida sal yo'lda qolib berishar ekan xullas. Buni ichida to'qollari bor ekan, ko'p to'qol ekan, ha? To'qoli ko'proq kelibdi ichida, shoqi yo'g'i. Iloji bo'lsa to'qolni tavsiya qilaveraman, shoqi bori ham zo'ri, to'qoli unga qaraganda jinni tezroq semiradi.
Mesela bitta kızıkışka keçe 6 aralık otaxonimiz bitta toqol bitta choqi bor degan işte. Kızıkışka bakıp göremendi işte. İkalasiga bir xil yem berib bakıp göreyim dedim. Ve bu toqol oldinga o'tib ketadi. Nimaga deganda choqini hisobiga o'sha kalsin moddasi choqiga urar ekan, o'sha choqi yo'qqa o'tib ketar ekan. Endi bu tajribada sinalgan, bitta ikkita akalarimiz boqqanda ko'rsatdik, video olganmiz. O'sha toqol haqiqatan ham bir xil yemaydi, bo'yi ham bir xil, summasi ham bir xil olingan. Lekin so'yganda o'sha etga toshga kelganda toqol o'tib ketar ekan. 40 kilo 50 kilo oshib kelaveradi. Mana bunaqa shoqi bolalardan bor ekan. Ammo juda baqotlari kelibdi bu safar. 50 dona. Mana mollar qani mana boqilgan novosga o'xshab. Bular Xunajindan kelmaydimi? Xunajindan endi keladi. Xunajindan so'rashyapti, iloji bormi Xunajindan? Xunajini bor, iloji. Xunajini arzonroq keladimi, qimmatroqmi? Endi unisini bilmayman, narxini hech hali bilmagan. Alab kelingan yo'q. Narxi pasti bir xil keladi, Xunajindan narxi bir xil. Bular shunaqa etdi, shunaqa bo'larmi-ki Xunajilarni? Etdi shunaqa bo'ladi. Xunajilardan ham kelar ekan. Keyingi safarga bir 5-6 olib kelinchi, so'raganlar bor-da. Simentalchi, simentallar. Kelmaydimi simental? Nima, simental deyman, Angus. Angusga ham shu harakat qilyapti. Angusga ham harakat bo'lyapti. Xullas, eng kattasini terib olsangiz, shu 10 ta, 10 tadan oshiq olsangiz, bunda 98 dan bo'lishini qilib berishar ekan. 270 kg oldi va undan pastga qarab ketaveradi. Eng pasi 160 kg chiqadimi eng kichinlari? Ha? 160, 150 dan jinni ko'proq va eng kichinlari. Shunaqa Vestdagi novos buqachalar mana. 7 oy 8 oyliklar. Mana shu qora ham zo'r ekan jonim. Angusga o'xshaydi ekan. Nomerni ayting endi. 691 91 lik. 691 4045. 4445 Telegram bor, ha? Yana boshqa nomer ham bering, mabodo o'chik bo'lib qolsa. 90 lik yana. 90 lik. 567 567 8098 8098. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 50 lik keldi mana yana. Mana o'zi bosh dahshat ekan mana shuniz. Choqi bor ekan, ammo juda semiz ekan. Ichida bunaqa jigar rangi ham bor ekan. Mana shular ham juda o'sadi mana. Sementar rangiga o'xshagan bor ekan mana novot rangidan, to'qoldan. Mana mana shu eng semizi mana shu ekan. Rossiyadan kelgan bular hammasi, Rossiya nomeri bilan, ha? Qozog'istondagi emas bular. Turka Rossiyadan kelgan ekan, balkim o'sha ketgan. Shunday ko'rsatdim, anu rus deb yozgan. Ha, bo'ldi. Xullas, bular o'sha Greyfordga chatishgan bo'lsa kerak. Ana shular. Straski toza. Yebichi joyda, hech qanaqa nimasi yo'q bularda. Hammasi joyda. O'tkazib berganlardan yaxshi. Obunachilarimiz uchun agar bizni kuzatib borayotgan bo'lsa, mana shular ichidan juda ko'pchilik biz obunachilar olishdik. Kommentariya yozib olinglar, qanaqa yeyapti, nima yo'q. Kecha chiqardim hali olgan ukamiznikini borib chiqardim. Ey, yomon yeydigan deyapti ukamiz. Juda beg'am bo'lgan deyapti. To'ysa faqat yotadigan, turmaydi deyapti. Yotaveradi, kovushni qaytaradi deydi. Qachon qonni olsa, keyin turib, yeb-yeb suv ichib yana yotaverar ekan. Iloji bo'lsa, g'ov bo'lsa, kichkina g'ov qilib turib, nechta olsangiz, 2 ta 3 ta olsangiz mana shunday. 2 ga 4 qilib mana shunday joyga qo'yib yuborsangiz, bitta oxirda yeni baravarlik qilib o'sishi boshi dahshat bo'ladi. Ha? Og'ildi reklama qilaverib, rasad mana trendga chiqdi bu og'il. Mana shundan ha? Bo'ldi, olamiz uni. Buni jichasi-ya? Og'ilda ham bor ekan. Og'ilimiz mana biz to'sib ham qo'yishdi salafonlarni. Konkretni qilib, ramkalar bilan to'sib qo'yishdi. Nega? Sig'maganda qanaqa qilindimi? Ha. O'sh qora ham dahshat ekan. Avlikollardan iloji yo'qmi? Avlikoldan oqdan? Oqdan bitta yo'q-ku. Yo'q, avlikol boshqa. Bo'lyapti shundan. Kelamiz undan ham. Avlikol umuman shoqi bo'lmaydi uni. Shoqi bor ham bor, asosan uni 80% shoqi yo'q bo'ladi. Hozir og'ildagilardan ko'rsatamiz. Sig'may yoqa bog'lab qo'yishdi. Ha, og'ildi. Nima qilib? Nima deydi? Rekam bilan salafonni tarang tortib qo'yishdi. Shamolga, qishga, sovuqqa. Meto bittasi ochiq qopdi. 120 million, 125 millionga bitgan. O'g'limiz pishgan g'ishda hamma yo'q. Mana bitta og'a sig'maganlarni nimaga bog'lashib qo'yibdi mana. Yotibdi jonivorlar. Bitta kichkina oyoqlari ekan, asal ha?
Bir de sal küçük roğlar eken. Bunlar sal küçük roğlar. Nereki parçadan bunlar? Suudu bana koyup koygen. Bunumuz azbis türbede kılınken buna. Ahırı türbede koygen azbiste. 600'lik azbis türbede koygen. Maşallah yancı Greyford boza gidiyor. Ünlüler hakiki zor çünü diken yazı var ilan. Greyford kellesi koşu tür bir çeken. Ah başlar diken cüne başka çere buladı. Sen yumalak rak. Bunlar diken bana kellesi tür bir çek. Kongur kelle kattan başka bu zorları yakara gende. Kelle tüzülüşü başka çe. Bunlar en arzuan kança bitti? 7 milyon İngarzan. İngarzan 7 milyon. Kem var bunu ya? 8'den kem var. 8'den kem var, boluş 7 milyondan. Kiçi neyse? Kiçi neyse. Kiçi neyse. Kiçi neyse. 7 milyon, 7,5 milyondan kiçi neyse var. Ben bunu özüne kellesi de tövbe şey yapayım. Bunu kellesi de uz küçükken. Bunu öyle yumalak bana. Tamam, stokola gel. Su açı var mı? Allah şu bana, bitti mi? Ne işte var bitti mi? 15'te var mı? 13'te 12'te bitti var ya bana. Bu sigilleriniz boğaz. Bu tuğdur su açı yani. Allah şu. Hürmetli abunatçılar şu aitilgen nomillerle alakaya çıkıyor orasılar. Manzilini düşündürüş adı. Alakaya çıkıp kilo orasılar. Tokaldan köpeken bana, zorluları var ya. Maşlar 200 kilodan aşık vazni. Lekin qoralari boshqacha narsa ekan. Ag'lan-ag'lan qorasini mana. Bir tomoni mana bir qarish kelyapti. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video kamiga o'z nihoyasiga yetdi. Videolarimiz kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. İntibarlayın için rahmet. Keyingi videoda görüşünceye.